Assalomu alaykum hammaga. Mana dekabr oyini o'sha oxirgi haftasi, savdo qilinadigan oxirgi haftasidamiz. Bugun dushanba. Hafta hammaga omadli kelsin. Bugun bizada bitta yaxshi сделка bo'ldi tilloda. 4% profit olib keldim. Buni sizlar bilan ko'rib chiqmasam bo'lmasdi. Shuni ko'rib chiqishga bitta qaror qildim. Ну, let's go unda. Hop. Сделка mana shu 1 ga 4. Ya'ni men 1% risk qildim, 4% reward. Так, ko'rishlaringiz mumkin. Shu сделкani sizlar bilan maydalab, javoblab, noldan ko'rib chiqamiz. Nima bo'ldi, tuda-suda nima ketdi. Bu profitimiz. Так, cho'zib yotmasdan qisqaroq qilishga harakat qilamiz. Bugun o'zi bozorda menga nima qiziq bo'ldi? O'sha tilloda o'sha short qiziq bo'ldi. Sababi nima? Chunki buni o'chirib turaylik. Bir sekund. Chunki bizada DLFBga aktual edi o'sha 4 kunlik impulsdan keyin bugun short qaramoqchi edim o'zi. Tipa DLFBga и H4 zonamda ham juda chiroyli. Так, mana H4da ham juda chiroyli PPR bor edi, narxni o'ziga tortadigan. И H4 FBG, H4 PPR, и bizda Asia Low, tipa так далее. И juda chiroyli narxni o'ziga tortadigan sell side zonamiz ham bor edi. Так, bizni сделкamiz nimadan iborat bo'ldi? Men faqat New-York Hillzonda o'tirdim bugun. Soat 7:30da New-York local time bilan o'tirgan bo'lsam, H2 time frame'da, ya'ni 2 soatli time frame'da hech nima ko'rmadim. H1 time frame'da ham даже hech nima ko'rganim yo'q. Aziyalovimiz hop 15 minutlik time frame'da menda buy side aktual edi. Agar narx shuni yechganda ham ideal short qaramoqchi edim. Mana shu buy side'da bitta yechib turib, bitta yechib pastga ketganda ham yaxshi chiroyli setup bo'lardi, u yechmadi. 15 minutlik time frame'da bunda hech nima yo'q ekan. Sразу 3 minutlik time frame'ga sakrayman. Qilingan entryni ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Ну вот, 3 minutlik time frame. 3 minutlik time frame. Bu undan keyingi poyizonam bo'ldi. Poyizonamdan juda chiroyli harakatlandi. No, men bet qilmadim kirishga. Men mabitdagi harakatda o'zida qatnashdim. Mana shu harakatda. Mana shu harakatda 4% profit topib ketdim. Hop, narx kompressiya bilan chiqqan. Ko'rishimiz mumkin. Siqilib, juda bir order flow bo'lmay, kompressiya bilan chiqqan. Juda o'ziga likvidlarni yig'ib chiqqan. Bu ham bitta bizga tasdiq bo'ldi shortga kirishga. Shortga kirishga shoshmadim. Boshida juda shoshmadim. Tak, chiqdi. Oxirgi hayda bitta yangilab berdi. Oxirgi hayda yangilagandan keyin o'zi men MSS tutayotgandim. Ya'ni shortga oxirgi hay yangilandi. Hak bilan bizada SMT berdi. SMT berdi. Chunki hak nabi haydab qo'ydi. Tillo bo'lsa ololmadi. Mana bitta juda ko'pchilik kirgan, men adashmasam, mana juda ko'pchilik savdoga kirgan, mana bitta MSS deb olishgan, adashmasam. Oxirgi lolda MSS deb olishib, mana shu FBGdan kirishgan. Stoplarni agar betga qo'yishgan bo'lsa yaxshi, no agar juda chiroyli. Bu yerda kirmadim men. Mana bu likvid qoldirdi. No, konsolidatsiya qildi. Kutdim. Likvid yechdi, SMT berdi. SMTdan keyin meni e'tiborimni tortgan narsa birinchi navbatda bu Wi-Fi'ga edi.
Eng e'tiborimni tortgan narsa mana shu alfavaga bog'liq. Men bir time frame'da alfavaga tak plyus menda order blok zonam bor edi. Plyus bizada mapda FVG zonamiz ham bor edi. Hop, order blok, IFVG plus PVG zonamiz bor. Kodni topib ko'rsam ham, fotoga ham to'g'ri kelyapti ekan. Mana shu yerda enter qildim. Anavi дальше sell sidegacha. Enterimiz qanaqa bo'ldi? Short. Stopim doimgidek hayda. Targetim ulug'gacha. Xuddi shu сделкani men bugun ushladim New Yorkda SMTdan keyin. Keyin сделкani ushlaganimdan keyin yana bitta SMT plus poyi zonamga keldida tasdiq beribdi anaqarog'i FVGga kiribdi, ozgina kiribdida ketibdi. Mana shuni men shu harakatda ozgina usholmay qoldim. Dальше targetlarim tomon, ya'ni H4 FVG, H4 BPRgacha dальше buzib ketibdi. Ну, типа bugungi сделкам shu edi. Sizlar bilan shuni ko'rib chiqmoqchi edim. Xudo xohlasa ko'rib chiqdik. Nasib hafta hammaga omadli kelsin. Shoshmanglar. Muhimi shoshmanglar, sabr qilinglar. Так, hammaga rahmat.